Shahzod, menga bitta yordaming kerak. Qanaqa yordam? Man bittasi. Shahzod, menga bitta yordaming kerak. Qanaqa yordam? Man bittasini yoqtirib qoldim. Lekin qanaqa aytishni bilmayapman. Menga maslahat ber. Shunchaki oddiy. Sen unga sevishingni ayt. Ey, g'alati. Man hech qachon sevgi izhor qilmaganman. Qilolmayman ham. Manga sevgi sotib berdi. Man senga baho beraman. Balki o'zing boshlab berarsan. Man o'rganib olardim. Agar ko'nglimni ochsam, dosh berishga ishonching komilmi? A? Seni qanchalar qattiq sevishimni bilmaysan. Hattoki qachon sevib qolganimni. Xo'sh, qani, yuraging gupillab urdimi? Aktyor bo'lsang bo'larkan. Yo'q, aktyorlik menga emas. Ketdikmi?